Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Joha. Ya'ni bu meni ikkinchi kanalim do'stlar. Like bosib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Do'stlar, hozir poliz ishlarini qilamiz u merni yoniga boramiz. Kecha aytgandi menga ertaga ertalab poliz agaroddagi ishlarni bo'lib meni yonimga kel deb. Men xo'p dedim. Nima deyman boshqa? O'sganlarni olaveramiz. Hozircha endi mer nima aytar ekan bilmadim. Lekin do'stlar, ana bu yerdagi uy nima bo'ladi? Pochtaxonami? Hozir do'stlar 1 daqiqa. Men kreativda ekanman-ku. Va endi bo'ldi do'stlar. Hop, bo'ldi, yetar. Osmonga qarab. Narigi uyimdagi agarotni ham qarab qolishim kerak. Ya, ana merni o'zi yuribdi-yu. Mer, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jo'va, qalaysan? Yaxshimisan? Ha. Menga yordamlashib bor. Xo'p. Mana do'stlar, bitta nima chiqib qoldi. Mer, Ha, bitta chirilgan kartoshka chiqib qoldi. Nima qilay? o'tiraver. Bu yerda xil ko'p. Hop, bu yerda qo'yib qo'ydik-ku. Tashiyachitdi sov. Vay. Bular yorug'lik taratar ekan. Ha, naq 4 ta chiqdi. Bu yil hosil yomon. Ha, to'g'ri. Menga nima demoqchi edingiz? Hozir uyda aytib beraman. Hop. Buni bittalab emas. O'tiraveramiz. Bularni to'g'ridan merga topshirib olamiz. Bu yo'q ham bo'sh turibdi. O, mer, qayoqqa ketyapsiz? Bu yangi uyni ko'rishga. Menga nima aytmoqchi edingiz? Ko'ryapsan-ku, bu yer bitmay qolgan. Ha? Shuni bitirish uchun taxta olib kelishi kerak, qancha kerak narsalar. Taxta, tosh degandek ana unday. Tomoshdagi daraxtmi? Ha. Shu uchtasi daraxt shart emas. Tosh ham shart emas. Taxt olib kelsak bo'ldi. Xo'p, bir og'iz so'zingiz mer. Bo'pti. Kartoshkalarni nima qilay? Menga berib ketaver. Xo'p. Yo'mayo. Mana mer. Xo'p, rahmat. Va do'stlar, mer nima deganini eshitgan bo'lsangiz kerak, hozir uyga kirib. Vay, bu shederni olib tashlash kerak edi. Lekin do'stlar, oldingi boshqa kanalimdagi video 5 ta like yig'sa tashlab beraman degandim. Hozir 5 ta like yig'ganmi bilmadim, lekin hozir bu videodan keyin tashlab beraman.
Hozir och bo'lib qolishimiz mumkin. Yo'lda qorin to'yg'izish kerak. Yarmi ham yetib qolsa kerak deb o'ylayapman, lekin olma qaytmasa kerak. Bularni ham yerga berib yuborish kerak hali. Xo'p, mayli. Tepadagi sandiqni do'stlar. Menda mana bu narsalar bor. Har ehtimolga qarshi deb o'ylayapman bularni. Lekin do'stlar, qishloqdagi hech kim bilmasin. Merdan tashqari, chunki bizni mer yaxshi do'stlar. Odatda hamma youtuberlarning merlari yomon bo'ladi. O'zi qani? Ana ekan. Baqirish kerak emas. Hozir bu yerda bitta nima turgan yerda. Ana. Ey odam emaskan. Men ketdim. Yaxshi borib kel. Ana do'stlar, ko'rdingizmi? Hozir biz Saudiya Arabiya cho'lidan yog'och olib qaytamiz. Voy do'stlar, nima qilsam ekan? Ozroq aylanib qaytsam. Nima qilsam ekan? Sal uzoqroqqa borgim kelyapti-da, mana shu yerdan suzib o'tib. Va do'stlar, hozir sizlarga bir narsa aytaman. Nargi chetga borib olayda, keyin aytaman. Yo'q. Hozir kech tushmasdan ertaroq borib qaytishimiz kerak. Va hop. Hozir bir narsa aytaman do'stlar. Va do'stlar, o'rmonda mish-mish tarqalgan emish. Nima bo'lyapti? Mish-mish tarqalgan emish. Shu o'zi osh bo'lib qoldimda. Hozir aytib beraman sizlarga do'stlar. Mayda, o'rmonning narigi chetida boya tog'ni ko'rdingiz-ku, to'g'rimi? Cho'qini hozir ko'rsataman. Hozir qani edi? Mana uj kesishyapti-da, voy. Ana u yerda daraxt bor-ku. Ana. Shuni sal pastrog'ida, ya'ni tog' yon bag'rida, tog' etagida deyshadi-ku. Ya'ni shu yerda bitta ya'ni quturgan bitta hayvon bor emish-da. Shunga qiziqyapman men. Shuni ko'rmoqchiman-da. Qisqasi. Shuni ham bormoqchiman. Bo'lmasa bu yerda daraxtlar ko'p do'stlar. Yo'q, pistoletni hozircha yashirib qo'yamiz. Olmay bo'lamiz. Do'stlar, hozir shu yerga yaqinlashib qolgandan keyin sandiqda ko'p narsalar bor ekan. Yaqinlashib qolgandan keyin videoni yoqaman do'stlar. Va do'stlar, sizlarga nima ko'rganimni aytaymi? Hozir. Ana, do'stlar, shaderni olib tashlashga majbur bo'ldim chunki ishlamayotganda. Ana, toshni ko'rdingizmi? Keldik-da biz demak shu uyga. Cho'ta zombi bachalarning ovozi kelyapti-da. Men shu qo'rqyapman-da shundan. Shu olmani yo yevoramiz, yo olib qo'yamiz. Mana shadersiz yaxshi ishlayapti-da. Orqaga ketyapman-ku men. Choki. Chiki-puki qilib do'stlar, hozir zumda yetib boramiz. Shu yerdan sakraymiz-da, boshqa nima qilamiz? Oyna uchun qumam kerak edi, lekin men belkuragim yonimda emas-da. Nimalik ketaveramiz, sigirning ovozi ekan-ku bu. Ana do'stlar, uy ichida hech kim yo'qmi o'zi? Sekin. Uyda hech kim yo'q o'xshayapti. Demak, konga ketgan. Sразу boramiz, hozir uyni ko'raylik. Eshik yo'qmi deb o'ylabman. Oh my god. Do'stlar, hozir qiramiz narsasini. Mana bu yoqqa olamiz. Qo'sh. Mana do'stlar, shadersiz yaxshi ishlayapti-da, shaderning megabayt ko'pmi? Do'stlar, agar kompyuteringiz o'tvoradigan bo'lsa, u shaderni qo'shmang. Men o'zim sizlarga chotki shader tashab beraman. Agar u shader yo'qsa, lekin sizlarning kompyuteringiz ko'tarmaydigan bo'lsa, xavotir olmang. Mening kompyuterim ko'taradi, pamyati 512 ga 16 ga 512, lekin bilmadim, megabayti shunchalik ko'p.
Bu shaderni do'stlar ko'rdingizku o'zingiz. Shunchalik zo'r shader edi, lekin mayli, undan yaxshi shaderlar ham bor dunyoda. Shu shaderni tashlab beraman, agar kompyuteringiz ko'tarmasa chatga yozib o'rasiz. Yo'q, yozmasangiz ham bo'ladi, yoniga bitta shader tashlab o'raman yana. Voy, tushib ketdim. Bu do'stlar gapiraverib e'tiborsizlik. Siz yo'lda unday bo'lmang, menga o'xshamang. Chunki men video olyapman. Siz video olsangiz ehtiyotkor bo'ling. Men ehtiyotkor bo'laman deb pastimga qaramadim. Ana, voy, yana shu bo'lib ketdim. O'lmadimmi? Voy, narsa. Mana do'stlar, uchib ishlashni boshlayapti-da, shadersiz. Shunchalik ko'p megabayt olar ekanda. Lekin shu shaderni tashlab beraman. 512 lik 256 lik bemalol ko'taradi do'stlar. Agar sizning kompyuteringiz 8 ga 512 yoki 16 ga 512 bo'lsa ko'taradi. Lekin 256 ni bilmadim. 12 ga 512 ni bilmadim. 8 ga 256, 16 ga 256 ni bilmadim, lekin 512 ga 16 lekin to'shni ko'taradi. Mana Cho'ti bu tarafdan ketmaganmidim men? Bu tarafdan qaytib keldim. Yo'q. Uzr do'stlar, adashib ketdim. Mening uyim bu yoq tarafda deb o'ylab qolibman-da. Mer, men keldim. Voy, Jo'xa yaxshi kelding. Men seni xavotir oldim-ku men. Bitta mish bor-ku. Shuni uyga bordingmi? Ahmoq, sen o'lib qolsang men nima qilardim? Xo'p. Hozir nima edi qo'lingdagi? Qarachi, mana shu narsam edi-da do'st. Mer, uzr lekin. Xo'p, lekin anoni yoniga borgan bo'lsang, lekin to'g'ri qilibsan. Lekin qishloqdagi jitillar ko'rib qolmasin, ha? Xo'p, bo'ldi mer. Hozir men ishni bitirib qo'yaveraymi? Ha. Yo'q, bizga nima taxta kerak. Oynani keyin qo'yaveraman, ha? Ha, keyin ertaga yoki indinga qo'ysang bo'ladi. Ishingdan vaqt topsang, olib kelaver. Xo'p, rahmat mer. Ana ko'rdingizmi do'stlar, bizni mer juda ham yaxshi odam. Yo'q, buni olib tashlaymiz. Buni ham olib tashlaymiz. Cho'tib ichiga tushib ketdi. Xo'p, mayli. Shuni sindirib o'raylik. Hozir buni ham qo'yib yuboramiz. Mana bo'ldi. Yana xato qo'yib yubordimmi? Bu safar olishga ulgurdim. Janob mer. Ha, Jo'xa, kelaver, seni ishlayapman. Shunchaki baqirgim kelmadi-da. Ishlarni bitirdim, oynalarni ertaga qo'yib beraman, bo'ladimi? Ha, albatta. Mayli, borib dam olaver. Men ham ketdim. Xo'p, rahmat mer. Narsalarni nima qilay? O'zingdan turaversin. Baribir o'zing nima qilib qo'yasan-ku ertaga. Xo'p, rahmat mer. Men dam olaman. Mayli. Kechgacha lekin. Xo'p. Kechgacha dedimi? Kechda ish bor menimcha. Majlis bo'lardi bugun, ha, do'stlar, majlis bo'lardi. Bo'ldi, men tushundim. Majlis bo'lar ekan. Tak, pistoletni nima qilsam ekan? Xo'p, mayli, qo'yib qo'yaveramiz pistoletning joyiga. Bitta o'q ham otmadim, lekin bitta o'q otdim kelayotganida. Do'stlar, sizlar bilan men shu qisqa vaqt ichida Jo'xa bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Yomon charchadim.
uyga qaytib uxlayman. Qazish ham yomon qiyin ekan, uyga qaytib uxlayman hozir. Voy, yomon qiyin bo'ldi ish kuni. Nima? Kim keldi meni uyimga? Voy, kim? Uyim eshigi ochiq. Kim? Sandıkımdaki narsalarni kim o'g'irlab ketdi? Men o'ldiraman. Kamerada Joha ismli bola 18-qishloqda turadi. Hoy sizlar, nega obuna bo'lmasdan kuzatyapsiz? Obuna bo'ling axir. Sizlar uchun tayyorlayapmiz-ku shuncha moment. Shuncha video baloga chiqyaptimi? Obuna bo'lmagan nega? Albatta men oqman. Onam meni trolli tuqqan. Obuna bo'linglar. Agar obuna bo'lsangiz, shu qishloqqa borib, Johani jo'g'a qilib kelaman. Xo'maga. Obuna bo'lmagan negr o'li